Har yili yangilanish va yasharish faslida yurtimiz bo'ylab qadriyatlar qadr topgan yurt mavzusida madaniy-ma'rifiy uchrashuv va kechalar o'tkazish an'anaga aylangan. Joylarda tashkil etilayotgan ayni nomdagi tadbirlar xususida muxbirlarimiz. Sariosiyo tumanidagi 29-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bugungi kunda 160 nafar bolajonlar ta'lim tarbiya oladilar. Kuni kecha ushbu jamoada ham yangilanish va yasharish ayyomi o'zgacha ruhda nishonlandi. Bayram tadbirida bolajonlarning ota-onalari, mahalla aholisi hamda tumandagi maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari taklif qilindi. Tadbirda milliy an'analarimiz, milliy taomlar va liboslarni o'zida aks ettirgan ko'rgazmalar ham tashkil etildi. Mahallaning nuroniy onaxonlari tomonidan alla va yor-yorlar kuylandi. Yig'ilganlarga xalqimiz azaliy urf-odatlari haqida ma'lumotlar berildi. Mana bugungi bayram shukuhi butun O'zbekiston bo'ylab davom etyapti. Bizning mana Shirin mahallasida ham shunday bayramlar doim mana shunday yaxshi o'tkazilib kelyapti. Milliyligimizni, o'zbekona g'ururimizni, iftixorimizni o'rganishyapti. Bayramona dasturxonlar, milliy taomlar tayyorlanishgan. Mana qo'l mehnatlari bor. Qo'l mahorati oshyapti. Bolalarda shunday mahoratli mana shu darslar bo'lyapti. Kelajakda yaxshi insonlar, komil insonlar bo'lishiga ishonchimiz komil. Tadbir davomida milliy qadriyatlarimiz va urf-odatlarimiz ifodalangan chiqishlar namoyish etildi. Bolajonlar ko'tarinki kayfiyatda o'z chiqishlarini bayramona she'r va qo'shiqlar orqali namoyish etishdi. Bahor keldi, gulbahor erib, bitta oppoq qor uchib keldi, qushlarjon, daraxtlar to'xtdi, marjon suvlar oqar shildirab, yulduz boqar mildirab, chumolilar sayrashar, sho'x bulbullar saydashar. Barchaga manzur bo'lgan bayram tadbiri ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi.